Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Sergeli tumani, O'zgarish, No'g'ay qo'rg'on mahallasida joylashgan. Orientirimiz 267-chi maktab bo'ldi. Uyimiz 3,5 sotix, 6 xonadan iborat. Hozir men sizlarga kiruvrishdan boshlab tushuntirib o'taman. Bu yerda kiruvrish darvoza xonamizda joylashgan. 3-ta 4-ta mashina bemalol sig'adi. Hovlimizda binolarimiz 2 qismga ajratilgan. Hovlimizdan etak qismida asosiy binoyimiz va uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonda bitta kichkina binoyimiz joylashgan. Hovlimizdan o'rtasida bo'lsa azgincha yer bor, bemalol zelenoy zona qilib qo'ysangiz bo'ladi. Tayyor mevali daraxtlar ham ekilgan. Bu yoq burchagimizdagi bo'lsa sanuzel qilib qo'ysangiz bo'ladi. Kanalizatsiya va suv turbalari o'tgan. Bu joyimizdan xohishingizga qarab basseyn qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Hovlimizga chiroyli qilib burushchatka, devorlarimizga bo'lsa chiroyli qilib dojdik ishlatilgan. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet hamma sharoitlar bor. Bu uyimizni yaqinda ta'mirdan chiqqan, ta'mirdan keyin deyarli hech kim yashamagan. Hovlimizni bu yoq burchagini bo'lsa, lekin kuxna qilib qo'ysangiz bo'ladi. Gaz trubalar o'tgan. Hozir endi men sizlarga asosiy binoyimizga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan bu yerda xol va oshxonamiz studiyni qilingan. Bu yerda ovqat tayinlangan taqdirda bu yerda oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Uyimizni chiroyli qilib ta'mirlangan. Bu yerda televizorga kabel va rezetka ham qo'yilgan. Uyimizning pol qismiga laminat, sanuzelga bo'lsa kafel qilingan va 100% to'pli pol qilingan. Binoyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonda bo'lsa spalniyamiz joylashgan. Uyimizning devorlariga sifatli moyishi aboy ishlatilgan. Bu xonamizning oynasi hovliga qaragan. Uyimizni isitish uchun to'pli pol bilan birgalikda sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Uyimizning hamma встроенный мебель texnikalari qoladi. Bu yerda bo'lsa zal joylashgan. Bu yerda to'pli pol regulyatorlarini ham ko'rishingiz mumkin. Bu zalimizdan bo'lsa bitta sanuzelga va bitta spalniyaga o'tib ketsa bo'ladi. Bu yerda spalniyamiz joylashgan. Bu yerda bitta kichkina koridorni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda общий sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizga sifatli sanuzel jihozlari va chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Bu yerda bo'lsa bitta kladovkamiz joylashgan. Bu yerda ham bitta spalniyamiz joylashgan. Hozir endi men sizlarga uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomondagi kichkina binoyimizni ko'rsatib o'taman. Bu binoyimizning bitta xonasi bor. Bu xonamizning oynasi darvoza xonaga qaragan, spalniyaga mo'ljallangan. Bu xonamizning o'zini kladovkasi va bu yerda razdelni sanuzellari bilan birga. Bu sanuzellarimizga ham ko'rganingizdek chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Bu xonamizda bo'lsa elektronli to'pli pol qilingan. Juda ham fayzli xonadon, bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Hozir ko'chaga chiqib bitta mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda uyimizdan tashqarisidan ham bitta ko'rinishi, uyimizdan tashqarisiga ham bitta mashina qo'ysangiz bo'ladi. Uyimizdan tashqarisiga ham zelenoy zonaga joy ajratilgan. Shundoq maktabni yonida joylashgan, masjidga ham yaqin joyda joylashgan. 5 mahal azon ovozi shundoq eshitilib turadi. Mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.